Hammaga salom, yana sizlar bilan Big Games YouTube kanali. O'tgan konkursda 3 kishiga pul beraman degandim. Eng ko'p kommentariy yozgan 3 kishini tanlab pul beramiz. Va shunda ko'ramiz. Oybek Ahmedov. Oybek Ahmedov. Davay unda shu birinchi g'olibimiz. Telegramdan yozsangiz pul tashlab beriladi sizga. Yana ikkinchisini tanlaymiz. Xo'sh. Alimardon, xullas ikkinchi g'olibimiz. Telegramdan yozsangiz tashlab beriladi sizga ham. Xo'sh, yana kim bor? Ko'p yozgan. Давайте uchinchi g'olibimiz top videolar. Telegramdan yozsangiz yutug'ingiz tashlab beriladi. Xo'sh, bolalar, shu videoda ham konkurs qo'yilgan. Eng ko'p kommentariy yozgan 3 kishini tanlab olaman va pul beriladi. Maksimalniy komment yozinglar, men tanlayman keyingi videoda. Telegramda bo'ladi hamma konkurslar. Telegram kanalimiz YouTube profil biosida. Va shunda o'yinga qaytamiz. Kontoramiz Winwin kontorasi, depozitimiz 1 million so'm. Bugungi strategiyamiz kristalga bo'ladi. Xo'sh, shunda qaranglar. 3421 so'mdan 3 marta bosamiz. 1 2 3. Uchtada yutuq yo'q. Yana bitta nol qo'shib 1 2 3. Уже нормальный. 1 нормальный 2 3 yo'q. Endi 5500 bitta bosamiz. Voy, 8x. 1 уже ikkinchisi bu 3. 3 marta bosdik. Endi 0 qo'shamiz. Qizil. 1 2 3 4 5 marta. Normalniy 5x'imiz bor. Endi 6200 so'mdan bitta bosaman. Bu yerda va 0 qo'shib bitta. 1 2 3 yo'q. 6200 so'mdan 3 marta bosaman. 1 2 3. Endi qaranglar. 63 mingdan 1 2 3 4 5. Ah, блядь, ko'kla yo'q. Manimcha dagon payti keldi. 2x qilamiz. Yo'q. 12300 so'mdan 1 2 voh 3. Dagon qilamiz. 49 mingdan 1 2 ber bitta 3 4 5. Ko'taramiz 98 mingdan 1 2 8x bor ekansan-ku. Normalniy. Oh, balansga qaytdik. 24 mingdan 1 2 3. Ko'taramiz balans 98 mingdan 1 ko'kla 2 qizil yeshil bormi? 3 yo'q. Voy, bitta 1 qizila. Normalniy. 1 2 3. Tushiramiz balansni. 1 2 3 4 5. Yashil. Voy, bitta yashil yetmay qoldi. 1 2 ko'kla qani? Normalniy 5x'imiz bor. Dagon bilan bitta 1 2 qizil ko'k 3. Normalniy 2 koeffitsiyentimiz bor. Yo'q, 8 mingda 1. 2 3 ko'taramiz. 1 пожалуйста 2 qizil. 3 4 5. Voy, bitta yetmay qoldi. 3x'imiz bor. 8x. Yebat. Nima bo'lib ketdi? 9 11 13x ishlavordi. Нормальный. Это нормальный. 4 million qilib qo'yaylik bitta. Ha, 21 dan. Balans 4 million qilaylik. Давай, давай, пожалуйста. Bitta. 250 dan 2 marta bosaman. 13 yana 5. Ber bitta. Нормальный. Tushiramiz. 10. Vah, бля. 7 ber. Vah, бля. 500 ga bitta. Voy, siqirt. Bitta. Нормальный. 4 millionga chiqdi balansimiz. Нормальный. Balansimiz 4 millionga olib chiqdik. Chiqsak ham bo'ladi. O'zi depozitimiz 1 million so'm bo'lgan. Xo'sh, videoda men sizlarga voucher berib ketaman, bonusli voucher. Qaranglar. Agar sizlarda win-win bo'lsa, o'chirib tashlab, originalini topdiysizlar, sizlarda взлом bo'ladi. Umuman yutuq chiqmaydigan. Ro'yxatdan o'tish bosamiz va bir boshdan va email orqali o'tmanglar umuman. Iloji bo'lsa, telefon raqami bosib 91 1 2 3 o'zinglar nomeringlarni yozasizlar va bek 07 bonusli voucher yozasizlar, promokod va bonusni kazino va plus gamesga tanlaysizlar. Chunki bonus berish uchun. Shunday ro'yxatdan o'tsanglar ishlaydi bonus. Charchamanglar, sog' bo'linglar, sog'lom bo'linglar.